Aslida bugun Gruziyada bo'lishim kerak edi. 15 kun sayohat qilish uchun chiptaga buyurtma bermoqchi bo'lganimga qaramay, hali ham buning uddasidan chiqa olmadim. Bilet yo'q. Navbat turna qator. Tur firmalarining oshig'i olchi. Boshqa davlatlarga ham talab ortganda ortib bormoqda. Qiziq. Bu odamlar yaxshi yashayotganidanmi yo mamlakatni tark etayotganidan? Boshqa tarafdan qarasangiz, ayrim mamlakatlarga haftasiga bitta parvoz amalga oshiriladi. Kamiga u ham monopol. O'zimcha o'tgan hafta O'zbekistonga kelgan Garibashvili Gruziya bilan parvozlarni ko'paytirish, narxni tushirish uchun Gruziya samolyotlari xizmatlarini ham taklif qilmabdi-da deb qo'ydim. Xullas, hozircha shu yerdaman. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Qamariddin Shayx. Tugayotgan hafta men uchun amalga oshmagan sayohat bilan xotirada qolganini bir chetga qo'ying. Dunyoda qiziq voqealar ko'p bo'ldi. Ketmoni uchayotgan faqat tur firmalar emas. Bu hafta ko'pchilikning ketmoni uchdi. Ro'yxat boshida esa Allamjonov kelyapti. Teshik munchoq ko'chada qolmaydi, deydi xalqimiz. 2017-yil dekabrdan 2018-yilning oktyabrigacha prezident administratsiyasida rais o'rinbosari, prezident matbuot kotibi lavozimida ishlagan Komil Allamjonov yana prezident administratsiyasiga qaytdi. Davlatimiz rahbariga o'zimga bildirilgan yana bir ishonch uchun tashakkur bildirgan holda men buni birinchi navbatda juda katta mas'uliyat deb bilishimni alohida ta'kidlashni istardim. O'z ko'zimiz bilan ko'rmaganimiz prezidentning shu yil 26-iyulda imzolagan farmoni bilan Allamjonov administratsiya rahbarining o'rinbosari lavozimiga tayinlangan. Biroq hujjat matnini na prezident saytidan va na Lexus'dan topa oldi. Uzun quloq gaplarga qaraganda ushbu lavozim u uchun yangi tashkil etilgan. Hamda Allamjonov jamoatchilik fikrini o'rganish va axborot siyosatiga mas'ul bo'ladi. U biznesni tark etdi va prezident administratsiyasining manfaatlar to'qnashuvi haqida gapirgan, baralla gapira olgan birinchi amaldori bo'ldi. Bugundan boshlab men biznesmen emasman. Chunki men manfaatlar to'qnashuviga mutlaqo qarshiman va qolganlarga ham shuni maslahat beraman. O'zbekistonda katta tadbirkorlar yuqori lavozimlarga tayinlanayotgan bir paytda boshqalari vafot etmoqda. O'lim sababi esa o'z joniga qasd qilish ekani urg'ulangan. Gap shundaki, 25-iyul kuni Andijon viloyati Shahrixon tumanida tadbirkor Rahmiddin Mirzayev 45 yoshida vafot etdi. Bosh prokuratura voizi Hayot Shamsiddinovning ma'lum qilishicha, u o'z joniga qasd qilgan. Oradan 2 kun o'tib, 27-iyul kuni uning otasi ham olamdan ko'z yumdi. Bu Andijonda sodir bo'layotgan birinchi holat emas. Xuddi shunday voqea bundan bir oy avval ham sodir bo'lgan. 23-iyun kuni Bo'ziqbol chorvasi mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Bo'ston tumanidagi Buyuk Turon chorvasi fermer xo'jaligi dala maydonidagi daraxtga arqon bilan o'zini osib vafot etgan. Ikkala holatda ham prokuratura tadbirkorlar o'z joniga qasd qilganini ishonch bilan ta'kidlamoqda. Sizga bu holat g'alati tuyulmayaptimi? Nima balo? Andijonda tadbirkorlarga qirg'in kelyaptimi? Nega ular o'zini osyapti? Bu holatlar tadbirkorlar muammolarini o'rganish va ular bilan psixologik suhbat o'tkazish uchun yaxshi signal, iltimos. Faqat buni ham yangi O'zbekistonning yangi tadbirkorlari shiori ostidagi ma'naviy tadbirga aylantirib yubormaydi. Afg'oniston endi O'zbekistonga, mintaqa davlatlari va dunyoga xavf solmaydi. Muvaqqat hukumat terrorchilik tuzilmalari bilan kurashmoqda. Ammo ularning ham o'ziga yarasha talablari bor. AQSh Afg'onistonning muzlatib qo'yilgan 7 milliard dollar mablag'ini qaytarishi kerak. Rossiya esa Taliban qurgan Afg'oniston hukumatini tan olmasa-da, ular bilan savdo-sotiq qilishga tayyor. Bu mesajlar o'tgan hafta Toshkentda bo'lib o'tgan Afg'oniston xavfsizlik va iqtisodiy taraqqiyot mavzusidagi xalqaro konferensiyada yangradi. E'tiborli tomoni shundaki, unda Taliban vakili, mamlakat muvaqqat hukumati tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Amirxon Muttaqiy ishtirok etdi.
Dünya bugün Afganistan'ın aldığı Katar taleplerini koymakta. Xüsusen Prezident Şavkat Mirziyoyev Afgan hükümeti milli asçiliklerinin, aynıqsa ayollar ve kızlarının asosiy insan huquqlarını ta'minlashi, kızlarının orta mektepke barışını, ular mehnat qilish huquqiga ega bo'lishini, harakat erkinligini ta'minlashi kerakligini aytdi va hukumatni terrorizmning har qanday shakli va ko'rinishlarining oldini olish va ularga qarshi kurashish keskin choralar ko'rishga chaqirdi. Taliban esa AQShdan pullarini so'rayapti. Savol tug'iladi. Agar AQSh pullarini blokdan chiqarmasa, Taliban xavfsizlik borasida O'zbekiston va dunyoga bergan va'dasini bajaradimi yo bajarmaydimi? AQShchi pullarni qaytaradimi? Qaytarishi kerakmi? Konferensiyadan kutilayotgan natija qanday? Biz ushbu savol bilan siyosatshunos professor Sayfiddin Jo'rayevga yuzlandik. Endi bunday olganda bu afg'onlarning puli, afg'on xalqining puli. Bitta-ikkita bu hali pul topadigan tadbirkorning puli emas, bu 7 milliard katta narsa. Eng asosisi shu O'zbekiston orqali mana shu platforma yaratilib, shu masala ko'tarilib chiqildi. Bu ham bir katta jasorat. Buni Amerika Qo'shma Shtatlari ham masalan ko'tardi. Shu deylik aktiv masalasini va Afg'onistonning muvaqqat hukumati bo'lsa ham bu ham ko'tarib chiqishdi. Shu faktning o'zi, ya'ni muhokama qilinishi ham bir tomon bir qadam oldinga ketganligini beriladi. Men o'ylaymanki, bu albatta o'sha qaytarish masalasini qo'yilishi ham tabiiy hol, chunki qachongacha bu masalan deylik boshqa bir davlat yoki boshqa bir kuchlar to'xtatib qo'yishi, muzlatib qo'yishi mumkin. Sizga yaxshi ma'lum, dunyoda katta-katta masalalar hal etilyapti. Yirik geosiyosiy tartibot ketmoqda. O'zbekiston ham bunday jiddiy masalalarning ishtirokchisi bugun, ammo shunday bir vaqtda odamlarning boshi yana mayda masalalar bilan band. Bunda esa hukumatning hissasi kattagina. Vazirlar mahkamasi qarori bilan 2022-23 o'quv yilidan boshlab O'zbekistondagi davlat umumiy o'rta ta'lim muassasalarida o'quvchilar uchun bir xil maktab formasi majburiy etib belgilangan edi. Ko'plab noroziliklar ortidan hukumat 27 iyul kuni aytganidan qaytdi. Maktablarda yagona forma 2025 yilgacha bosqichma-bosqich joriy qilinishi va bu yil sotib olish majburiy bo'lmasligi aytildi. Shuningdek, milliy qadriyatlardan kelib chiqib, o'quvchi qizlarning maktabga ochiq rangdagi milliy ro'molni boshning orqa tomonidan o'ragan holda kelishlari man etilmasligi urg'ulandi. Bu arada Xalq ta'limi vaziri Baxtiyor Saidov forma kiymaslik qanday jiddiy oqibatlarga olib kelishini ham aytdi. Birgalikda ko'ramiz. Boshqalardan ajralib turishga intilish, kiyinishdagi o'ziga xoslik natijasida kim o'zarga o'tib ketishi va bu omil o'quvchining bilim olishiga keskin salbiy ta'sir ko'rsatishi olimlar tomonidan ilmiy jihatdan isbotlangan va jamoatchilik tomonidan e'tirof etilgan. Uzrku Baxtiyor aka, bu ma'lumotni qayerdan oldingiz? Qaysi olimning ilmiy tadqiqoti bilsak bo'ladimi? Bizga yaqinda tonirovka qilingan avtomobillarda bolalar rang ajrata olmaydigan bo'lib qoladi deyishgandi. Ikki tadqiqotning muallifi bitta odam emasmi mabodo? Men sizga boshqa statistikani aytay. Vazirlar mahkamasi qarori bilan 300 ga yaqin korxona maktab formasi tikishni boshlagan. Ulardan 260 dan oshig'i Namanganda. 19-maydan formalar tikilishi allaqachon boshlangan. 1 million 700 tasi tayyor. Endi bu tadbirkorlar quloqini ushlab qolaveradimi? Bu bo'yicha ilmiy tadqiqot yo'qmi aka? Forma haqida gap kelganda aytib qolaylik. Formaning eng yaxshisi va ko'ngilga yaqinini prezident To'qayev ham kiydi. O'tgan hafta Saudiya Arabistoniga borgan Qozog'iston rahbari Qosim Jo'mart To'qayev tashrif doirasida bir necha million dollarlik 13 ta kelishuvni imzoladi. Safar bahonasida prezident ihrom kiydi, umra ziyoratini amalga oshirdi. U alohida sharafga sazovor bo'ldi. Hurmatli mehmonlar uchun eshiklari ochiladigan Ka'baga kirdi. Bu arada Qozog'iston Rossiya bilan uzoqlashib borayotganini aytmoqda bilgichlar. Mutaxassislarga ko'ra, prezidentlar Putin va To'qayev o'rtasiga sovuqchilik tushgan. Hafta bo'yi tarmoq
shu masalani muhokama qildi. Shuningdek, hafta bo'yi Qozog'istonning birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyev va uning oilasi ham yana diqqat markazida turdi. Bunga birozdan keyin to'xtalamiz. O'zbekistonning esa Rossiya bilan aloqalari tobora yaxshi bo'lib borayotgandek. 24-iyul kuni prezident Shavkat Mirziyoyev 65 yoshni qarshilagandi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin, parlament raisi Valentina Matviyenko, hukumat raisi Mikhail Mishustin, xavfsizlik kengashi raisining o'rinbosari Dmitriy Medvedevdan tabriklar yog'ildi. Putin Mirziyoyevni Aleksandr Nevskiy ordeni bilan mukofotladi. Rossiya davlat rahbarining sodiq odami, Checheniston rahbari Ramzan Qodirov esa O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga ikkita qora bayroq sovg'a qilgan. Bu haqda rasmiy Toshkent so'z ochgani yo'q. Qodirov o'z sahifasiga sovg'alar bilan video murojaat joyladi. Assalomu alaykum, дорогой наш старший брат. Shavkat Mirziyoyevich, я от души вас поздравляю с 65-летием. Желаю счастья, удачи. Я очень люблю лошадей. Я знаю, что вы тоже любите лошадей, но поэтому решил от всего чеченского народа и лично от себя подарить таких скакунов, обученных и чуть-чуть дерзких. Я думаю, что вам понравится и хочу пожелать всему узбекскому народу счастья, удачи. Я очень люблю Узбекистан, узбекский народ очень люблю. 82 yoshini Bodrumda kutib olgan Nursulton Nazarboyev bir necha haftalik ta'tilni Turkiyada o'tkazib, yana Qozog'istonga qaytdi. U mamlakatdan chiqib ketganida esa internetga ukasi Bolat Nazarboyevning o'z uyida og'ir ahvolda kasallik bilan kurashayotgani aks etgan videolar sizdirildi. 69 yashar Bolat Nazarboyev ayni vaqtda Olmaotadan uncha uzoq bo'lmagan Shamalgan qishlog'ida yashamoqda. Bolat Nazarboyevda 2015-yilda xavfli o'sma, buyrak karsinomasi aniqlangan. Keyin transplantatsiya amalga oshirilgan. Kasallik progressiv og'ir qandli diabet bilan murakkablashgan. 2021-yilda shifokorlar yana bir yangi tashxisni xalqum saratonini aytishgan. 2021-yil 29-iyul kuni Germaniyada Qozog'iston birinchi prezidentining ukasi xalqumni olib tashlash bo'yicha operatsiya qilingan. Shundan so'ng ko'plab asoratlar paydo bo'lgan. Sentyabr oyida sepsis va tromboz rivojlanib, uning ahvoli og'irlashgan. U komaga tushgan va klinik o'limdan omon qolgan. Bugun Bolat Nazarboyevning yonida faqat yaqinlari, qarindoshlari qolgan. Rafiqasi, singlisi, bolalari. U akasi bilan ham doimiy aloqada. 15-iyun kuni Nursulton Nazarboyev Shamalganga kelgan va ular ota-onalari uyida uchrashgan. Qarindoshlarining so'zlariga ko'ra, Nursulton Nazarboyev ukasining sog'lig'idan juda xavotirdi. Bir soatdan ko'proq uning yonida o'tirib, shifokorlar bilan gaplashib, hammasi yaxshi bo'lishiga ishontirgan katta Nazarboyev. Tugayotgan haftada Buyuk Britaniya Rossiyaga nisbatan sanksiyalarni yana kengaytirdi. Navbatdagi ro'yxatdan o'zbek milliarderi Alisher Usmonovning jiyanlari Sarvar va Sanjar Ismoilovlar o'rin oldi. Ro'yxatdagilarning Buyuk Britaniyaga kirishi taqiqlandi, shuningdek, agarda mamlakatda ularning aktivlari topilsa, muzlatib qo'yiladi. Qolaversa, ro'yxatdan 30 ga yaqin viloyat gubernatorlari va rahbarlari o'rin olgan. Rossiyaning Ukrainaga nisbatan harbiy harakatlari boshlangandan buyon ilk bor tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Toshkentga keldi va prezident Shavkat Mirziyoyevga Putinning salomini yetkazdi. O'zbekistonda Shanghai hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar vazirlari kengashi yig'ilishi o'tkazildi. Lavrovning tashrifi ham aynan shu bahonasida bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Lavrovdan tashqari Hindiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Pokiston, Xitoy va Tojikiston tashqi ishlar vazirlarini ham qabul qildi. Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlarining navbatdagi yig'ilishi
O'zbekistonda bo'lib o'tdi. Vazirlar yig'ilishida janob Lavrov Shanghay hamkorlik tashkiloti davlatlarini dollardan yuz o'girishga chaqirdi. Vazirlar kengashining yig'ilishi yakunida Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar rahbarlari uchun o'zaro hisob-kitoblarda milliy valyutalardan foydalanishni kengaytirishga o'tish bo'yicha yo'l xaritasi kelishilgan. Shuningdek, majlisda aytilishicha, Shanghay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar Belarusning tashkilotga to'liqonli qo'shilish to'g'risidagi arizasini faol o'rganib chiqmoqda. O'zbekiston tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Vladimir Norov Eron Islom Respublikasi ham tashkilotga to'liq huquqli a'zo bo'lishi yo'lida erishilgan muvaffaqiyatni qayd etgan. Sport xabarlariga o'tsak, O'zbekiston milliy terma jamoasi va Italiyaning Roma klubi futbolchisi Eldor Shomurodov Rim jamoasini tark etishga yaqin turibdi. Bu haqda Shomurodovning ishlariga mas'ul bo'lgan Pro Sports Management vakili Qahhor Muminov ma'lum qilgan. Eldor Romaning Tottenham bilan bo'ladigan o'rtoqlik o'yiniga bormadi, chunki u boshqa klubga o'tishga yaqin turibdi. Shomurodov to'liq transfer qilinadimi yoki ijaraga beriladimi? Bu haqda Roma vakillaridan so'ragan ma'qul deydi Mo'minov. Ma'lumotlarga ko'ra, Torino va Bologna klublari 27 yoshli o'zbekistonlik futbolchini Romadan sotib olish sharti bilan ijaraga olish variantini ko'rib chiqmoqda. Hafta o'rtasida Senatda kimlar uchun qiziq, kimlar uchun o'lgudek zerikarli yig'ilish o'tkazildi. Shaxsan men o'zim ham o'sha yerda edim. Xotin-qizlarning jamiyatdagi rolini oshirish, gender tenglik va oila masalalari bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining navbatdagi majlisdan qalampiruzda qiziq satirik lavha ham taqdim etildi. Ushbu yig'ilishda e'tiborimizni Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi vakilining nutqi tortdi. Uning qayd etishicha 249.240 ta xotin-qizlar xorij ishlamoqda. Eng ko'p 249.240 ta. Ayollar, xotin-qizlar. Endi eng ko'p viloyatlar kesimlar, Andijon viloyati, mana Samarqand viloyati, Toshkent viloyati, Xorazm viloyatidan. Endi mamlakatlar kesimida qarayotgan bo'lsak, xotin-qizlar ulushi o'zasida ko'p emas. Shu ishlayotgan migrantlar ulushida 25-30%, 15% oshmaydi, lekin ayrim davlatlarda, Turkiyada masalan, arab davlatlarida ko'proq, yarimdan ko'proq. Jinoyatlarga o'tsak, o'tgan hafta ko'pchilikni hayratda qoldirgan, yoqa ushlatgan jinoyat sodir etildi. Inson yaqinlariga qanday holatda zarar berishi mumkin? Ayniqsa, qachon ularni pichoq bilan tilka-tilka qilishi mumkin? Yoki aytaylik, o'z jigarbandini, o'z farzandini pichoqlash uchun qanday odam bo'lish kerak? Men to'g'risi bu savollarga javob bera olmayman. Yaxshisi ma'lumotga o'tay. 21 iyul kuni Toshkent shahrida erkak oilaviy janjal sabab ayoli, voyaga yetmagan farzandi, qaynonasi va singlisini pichoqlab qo'ygan. 33 yoshli fuqaro turmush o'rtog'i bilan oilaviy nizo sababli o'zaro janjallashib qolgan. Oqibatda er oshxona pichog'i bilan voyaga aytganimiz 4 kishini, jumladan 7 yashar hali murg'ak farzandini pichoqlagan, ularning turli sohalariga bir necha marotaba urib, qasddan o'ldirishga harakat. Hozirda Jinoyat kodeksining 25-moddasi jinoyatga tayyorgarlik ko'rish va jinoyat sodir etishga suiqasd qilish va 97-moddasi qasddan odam o'ldirish 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Esingizda bo'lsa, Toshkentning Chilonzor tumanidagi Shovotlandiya kafesi yoqib yuborilgandi. Unda 5 kishi vafot etgan. Holat yuzasidan sud majlislari bo'lib o'tdi. Aybdorlarga jazo ham belgilandi. Undan so'ng tomonlar apellyatsiya bilan murojaat qildi. Ayni vaqtda apellyatsiya sudi davom etmoqda. Joriy haftada bo'lib o'tgan navbatdagi apellyatsiya sudida Qalampir o'z ijodiy jamoasi ham ishtirok etdi. Unda sudlanuvchilar Abdurahimov va Sayfiyev tergov vaqtida qiynoq bo'lgani haqida aytmoqda. Sudda jamoat himoyachisi sifatida ishtirok etayotgan deputat Rasul Kusherboyev suddan guvohlar va sudlanuvchilarning aytganlaridan kelib chiqib, qiynoq holatlari va sudlanuvchilarning
ichki ishlar bosh boshqarmasida saqlanib, maxsus saqlash joylariga yuborilmagani bo'yicha tekshiruv tayinlab, jarayonda ishtirok etgan barcha shaxslar harakatiga sud adolatli baho berishini so'radi. Sud majlisdan tayyorlangan to'liq videoni Qalampiruzning YouTube sahifasida tomosha qilishingiz mumkin. Kechqurun olib chiqib ketadi, shu eshikdan chiqib chapga burilganda boshimga qop kiyiladi. Qop kiyilib qo'lim orqaga nari shuning urilsa men bilaman shu nimaga ketyapman, tazyiqga. Tergovchini o'zi tazyiq qildirgan, nimaga? Men bola o'lib ketmasin uchun mana shu narsani qilgan. Bevosita tergovchi bu jarayonda yo xabardor bo'lgan yo o'zi bevosita yo bilvosita ishtirok etgan. Yechintirib qabul qilayotganda yaroqsiz bo'lgani uchun toshtirmaydi, hozir talab kuchli bo'lgani uchun tekshiruvga kelgani uchun meni olmagan. 46 kun o'tdi bular. Sizning past tomonlari ko'karib, to'quvdan ko'karib chiqib ketgan joylarni ko'rganman. Hamma ko'rsatmalar davomida qiynoq holatlari bo'lganligi ta'kidlab o'tildi. Qiynoq holatlar yuzasidan tekshiruv tayinlashingizni jarayonda ishtirok etgan barcha shaxslar harakatiga baho berishingizni so'rayman. Tanaffus e'lon qilamiz. Xullas, sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Qalampiruzni, hafta digestini va boshqa dasturlarimizni kuzatib borishda davom eting. Like'larda, izohlarda faol bo'ling. Boshqa tonlilar shu anaqani, shu joyini.